Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz vatandaşlar, avvalambor yaratgan büyük Rabbimiz, siz bilen bizni yana zengari ikran arkali didarlaştırıp, sağ salamat görüştürüp koygenlik için şükürler aytamiz. Dar hakikat, İslam dini öz sahib bo'lgan musulmonni bu dünya baxti, ahiret saodatiga yetişlik yo'llarini aniq ravshan ko'rsatib bergan. Siz biz insonlar qo'limizdan kelgancha mana shu dinimiz g'arroni ko'rsatgan ko'rsatmasiga amal qilsak, inshaalloh bu dunyoda baxt, ahiratda saodat quchiladi. Rasulimiz sallallohu alayhi vasallamdan Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilgan Imom Muslimni rivoyatlarda kelgan hadis sharifda İmon keltirmagunilarcha jannatga kira olmaysizlar. Bir-biringizni yaxshi ko'rmagunilarcha iymoningizlar komil bo'lmaydi. Xohlaysizlarmi bir-biringizni yaxshi ko'radigan amalga dalolat qilishlikni? Dedilar. Shunda sahobiy ikromlar ha yo Rasululloh deyishganida o'rtaylarda salomni kengroq yoyinglar deb marhamat qildilar. Dar haqiqat, demak inson iymon keltirmaguncha Allohni jannatiga kira olmaydi. Ammo mana shu iymonimiz İnsanlar bir-birlerini yaxshi ko'rmagunlarcha komil bo'lmaydi. Zira Alloh Qur'oni Karimda innamal mu'minuna ikhva. Albatta mu'minlar bir-birlari bilan aka ukadurlar deb marhamat qilgan. Bundan ko'rinadiki, har birimiz bir ota va bir onani farzandlarimiz, ya'ni Odam alayhissalom va momo Havo onamiz. Va bu dunyoda biz qo'limizdan kelganicha mana shu ilohiy ta'limot asosida yashalsak, yer yuzi obod, o'rtamizda mehr muhabbat ziyoda oqibat inshaalloh bahayr bo'ladi. Anglaganingizdek, bugungi sizlar bilan qiladigan suhbatimizning mavzusi salomlashish odoblari to'g'risida bo'ladi. Bugungi suhbatimizga tanlangan mavzuni siz azizlarga chuqurroq tanishtirish maqsadida ko'rsatuvimizga Farg'ona viloyati bosh imom xatibi Ubaydulloh domla Abdullayevni taklif qilganmiz. Hurmatli ustoz, xush kelibsiz. Hurmatli ustoz, haqiqatda dinimiz İslam, tinchlik, xotirjamlik dini, salomatlik va poklik dini. Mana shu salom so'zi, mana shu hozirda aytgan so'zlarimizni umumiy ma'nolarini ifodalaydi. Alloh Qur'oni Karimda sizlar bir-birlaringizga Allohning huzuridagi pokiza salom bilan salomlashinglar degan bo'lsa, boshqa bir oyat karimada sizlarga bir kishi salom bersa, sizlar undan afzalroq alikni yoki o'shani mislini qaytaringlar deyiladi. Bundan ko'rinadiki, demak, islom dinida salom assalomu alaykum lafzi ekan. Va o'z navbatida bu lafzning ifodasi men sizga tinchlikni, xotirjamlikni, salomatlikni tilayman, deyapti. Demak, bu musulmonning shiori shu. Shunday ekan, islom dinimiz ta'limotlarida, ilohiy ko'rsatmalarida shu salomlashish va unga taalluqli kelgan ko'rsatmalardan suhbatimizni boshlasak, marhamat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Dar haqiqat muqaddas dinimiz barcha insonlarni ahallikka, totuvlikka chorlaydi. Mana hozir o'zingiz ba'zi bir oyat karimalarni, hadislarni eslaganingizdek, albatta dinimizning asosiy manbai bo'lgan bu Qur'oni Karim oyatlarida Alloh subhanahu va taolo bizlarga salomlashish va uning ajrlari, savoblari va uning tartiblari haqida alohida bayonotlar bergan. Alloh subhanahu va taolo mana Hazrati Ibrohim alayhissalotu vassalomning huzurlariga farishtalar xushxabar bilan kelganlarini xabarini bergan Az-Zoriyat surasida marhamat qilib aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Hal ataka hadithu dhaifi Ibrohim al-mukramin iz dakhalu alayhi qalu salama." Qala salam sadaqallohul azim. Ya'ni Ibrohim alayhissalotu vassalomni hurmatlik mehmonlari uning huzuriga kirganlarini siz eslang yo Muhammad. Ular qachonki u kishining huzuriga kirganlarida u kishiga salom berishdi. Ahli baytga salom berdilar va Ibrohim alayhissalom ham ularga salom, ya'ni ali oldilar deb marhamat qilyapti. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni ham bir qancha muborak hadislarida salom haqida va uning kayfiyatlari va uning ajr savobi fazilatlari haqida bayonotlar kelgan. Jumladan Abdulloh ibn Salom radhiyallohu ta'ala anhu
Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan rivayet kılan hadislerde şunday keladi. Semi'tu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul: Ya eyyuhen nas afşu's selam ve at'imu't ta'am ve silu'l erham ve sallu bin nas ve'n niyam tadhulul cennete bi selam. Sadaka Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani ben Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şunday deganlarını eşittim. Madine-i Munavvar'a ilk bar kirip gelenlere de adamlarına karar boy adamlar. Sizler salamını ortalarınızda açık, kin yayınlar. Ve tamamını tamamlantırınlar. Ve karındaş uruglikini, o zara bardı geldiğini sizler müstahkemleyinler. Ve keçeleri adamlar okulayken vaktinde namaz okuyunlar. Parvardiyonların cennetine salamet halde kirasızlar diye merhamet kuyenlerini eşittim dediler. İmam Bukhari'den rivayet kılınan hadis-i şerifte Ayşe anamız etediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Fatime'nin üyelerine borsalar salam birerdiler. Erdoğlar peşanasından öpü koyardılar. Kim çıkıp yetiyetkenler diyene salam verip çıkıp yeterdiler degenler. Demek bu orunda demek terbiyeçi ya ki mas'ul ota ona farzandlarını bana şu bizi nazarımızda bugün indi salaman bir iş mi? Ya ki salam verişin örgeç zarul mu? Degen bir uncha e'tibor qilmaydigan ishimizni ham Rasulimiz sallallohu alayhi vasallam alohida ibodat nuqtai nazaridan o'z dilbandlari bo'lgan Fatima onamizga o'rgatganliklari keltiriladi. Biror marta Rasulimiz sallallohu alayhi vasallamga biror bir inson avval salom bera olmagan ekan. Nima uchun deilsa, bu afzallik nuqtai nazaridan, fazl nuqtai nazaridan bo'ladi. Sabab salom bergan odamda ikki ajr bor. Alik olgan odamda bir ajr bor. Nima uchun deilsa, chunki o'sha alik olgan odam bir ajri ham salom beryapti. U odam bitta ajrini egasi bo'lyapti. Lekin salom bergan odam ikkita ajr olayotganligi, ham salom berganlik ajri, ham u odamni shu savobga sherik qilganlik ajri bor, ya'ni savobi bor deyilyapti. Hatto Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytadilar, men Rasulimiz sollallohu alayhi vasallamni bir kuni bir muyulishda poylab turdim. Hozir kelanlaru men birinchi chiqib u kishiga salom berib qo'yaman deb tursam, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem keldilerde assalamu aleyküm deyip koydular dediler. Şimdi bu zatını özlerine has bulan hususiyet. Demek biz o kişiye bugün ümmetliğini dava kılıyken Müslümanlar hem bana şu sevapta peş kadem buluşumuz gerek. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون Ey iman keltirganlar, o'z uylaringizdan o'zga uylarga to izin so'ramaguningizcha va egalariga salom bermaguningizcha kirmangiz. Mana shu sizlar uchun yaxshidir. Zora bu gapdan eslatma olsangiz. Nur surasi 27. oyat. Allah subhanahu va taolo bashariyat otasini yaratib, Odam alayhissalomni u kishiga jon ato qilingandan keyin o'rinlaridan turganlardan keyin Alloh taolo aytdiki: "Ey odam, ana bu o'tirgan farishtalarning huzuriga borib salom bergin", dedi Alloh subhanahu va taolo. Odam alayhissalomni Alloh taolo hamma sifatlarini berib turib, u kishidan birinchi Robbi sifatida Alloh subhanahu va taolo nima qildi? Salomni talab qildi Alloh subhanahu va taolo. Va ularni salomingga oladigan aliklarini eshitib olgin, o'rganib olgin. Bu to qiyomatgacha tarqaladigan
zurriyotlaringa ta'lim bo'ladi. Mana shu alik bo'ladi, dedi Alloh subhanahu va taolo. Hazrati Odam alayhissalom borib farishtalarga assalomu alaykum dedilar. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Ha, farishtalar ana shu javobni qaytardilar. Va Hazrati Odam alayhissalom farishtalarni aligini ana shu yerda o'rganib oldilar azizlar. Ana endi bugungi kundagi bizni salom azizlar. Bu salomni, ko'hnaligi insonni ko'hnaligi bilan Hazrati Odam alayhissalomning yaratilishlarini ko'hnaligi bilan barobar. Hazrati Odam alayhissalomga Allohu tabaraka va taolo birinchi nima o'rgatgan so'zlardan bittasi bu salom azizlar. Salom bu qalblarni yumshatadi. Har qandayinki kayfiyati yo'q, g'azabnok bo'lib turgan kishiga assalomu alaykum va rahmatulloh yoki assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh salomni o'zini berishlik haligi insonni kayfiyati chog' bo'lishligiga bizga nisbatan salom beruvchiga nisbatan alik oluvchini nima munosabati xush bo'lishligiga, yaxshi bo'lishligiga sabab bo'ladigan mana shunday bir go'zal kalit so'zlardan desak ham bo'ladi azizlar. Salomni insonni qalbini ochuvchi, insonni kayfiyatini ko'taruvchi, insonni munosabatini ijobiy tarafga o'zgartiradigan kalit so'z bu salom azizlar. Salomdan avval musulmon kishi bir-biriga munosabatni boshlashligi mumkin emas azizlar. U suhbat, u munosabat ijobat bo'lmaydi. Ijobiy chiqmaydi, kirishmaydi. So'z nima bir-biriga bog'lanmaydi. Assalomu alaykumdan keyingi so'zlar, keyingi ishlar xayrlik bo'ladi, barakotlik bo'ladi, munosabatlar mustahkam tiklanadi inshaalloh. Assalom Allohning ismlaridan biridir. Uni oralaringizda keng yoyinglar. Hadis sharifdan. Har bir narsani o'zining odobi bor. Xususan bugun mavzu qilib tanlagan salomlashish odobi ham dinimizda mukammal ko'rsatilgan. Salom berilsa unga alik olish, salom berishda kimlar avval salom berishligi va bu yo'lda insonlar oladigan ajr mukofot. Haqiqatan ham agar biz islom tarixiga, aniqroq Rasulimiz sollallohu alayhi vasallamning tavallutlaridan keyingi davrga e'tibor qiladigan bo'lsak, birinchi bo'lib eng to'g'ri salomni Abu Zar G'ifori radhiyallohu anhu bergan ekanlar. U kishi payg'ambar alayhisalom huzurlariga islomni qabul qilish uchun kelib, assalomu alaykum deb kirgan ekanlar. Shunda rasulimiz juda ham xursand bo'lib, siz Odam alayhisalomning salomini aytdingiz degan ekanlar. Ya'ni bu bugungi kunda ba'zi bir yoshlarimiz salomga unchalik e'tibor qilmayotganligi, aniqlog'i lafzlari to'liq chiqmayotganligi, salom, yaxshimisan yoki bo'lsa boshqa tillardagi salomlarni ham juda ham buzgan bir kayfiyatda aytayotganligi juda achinarli. Shu o'rinda biz aziz muxlislarimizga salomlashish odoblariga ham bir to'xtalib o'tsak. Darhaqiqat bu salomlashish nafaqat bir ikki mo'min bir-biridan hol so'rash, balki bu buyuk ibodat ham. O'ziga yarasha buning shart-sharoitlari, o'ziga yarasha buning talablari. Hozir mana aytganingizdek, bu salomni talaffuzlarini, lafzlarini chiroyli qilib berishlik. Bugungi kunda yoshlarimiz mana shu ommaviy madaniyatni salbiy ta'siriga tushgan holatidan kelib chiqibmi? Har holda hayotimizda turli salomlashish, ko'rishishlarni uchratyapmiz. Ming afsuski, bularning hammasi mana shu dinimizni salomlashish odoblariga, tartiblariga, sunnatlariga zid. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan bo'lgan muborak hadislarda assalomu alaykum yoyinki uning so'ngida va rahmatullohi va barakotuhu degan kalimalarni ham qo'shilishliklarini salomlashish odoblari deb aytganlar. Hatto Imron ibn Husayn degan bir sahoba aytganlarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlariga bir odam kirdi. Kirib assalomu alayka deb salom berdi.
Şunda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam haligi adamga cevap qaytardılar da aşarun dediler. Yani 10 ta deb qo'ydilar. Va uni so'ngida birozdan keyin yana bir inson kirdida assalomu alaykum va rahmatullohi dedi. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam unga ham cevap qaytardılar da 20 deb qo'ydilar. Bir vaqt o'tib yana bir inson kirdida assalomu alayka va rahmatullohi va barakatuhu deb salom berdi. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam shunda haligi insonga javob berdilar-da salatun deb qo'ydilar. Ulamolarimiz aytadilar-ki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning mana shu yerdagi 10 ta, 20 ta, 30 ta deganlari assalomu alaykum deb salom bersa, bu salomning eng go'zal surati. Hatto o'sha sura Nisodagi oyati karimada astaydu billah va iza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha oyati kalimasiga muvofiq. Mana shu assalomu alaykum degan insonga 10 ta savob yozilar ekan. Yana ulamolarimiz hozir ta'kidlaganingizdek, bu salomlashishni odoblari insonning yuziga yuzi, ko'ziga ko'zi tushib turib, kerak bo'lsa bu salom lafzini so'ngida tabassum bo'lsin, ochiq yuzlik bo'lsin. Hatto hadislarda keldi, mana shu ochiq yuzlikni o'zi bir sadaqa deyildi. Haligi ikkinchi bor kirib kelgan insonni salomiga payg'ambarimiz alayhisalom javob olib turib aytdilarki, bunga 20 ta savob, ya'ni va rahmatullohisini qo'shganing uchun manja bil hasanati falahu ashru amsaliha qoidasiga muvofiq, ana bir insonga bitta salomni to'g'ri berganlik uchun 10 ta savob, unga va rahmatullohi, ya'ni sizga Allohning salomi, tinchligi, xotirjamligi va sizga Allohning rahmati bo'lsin degani uchun 20 ta savob. Uchinchi inson esa va barakotuhuni qo'shganligi uchun ham unga ana 30 ta savobni payg'ambarimiz alayhisalotu vasallam va'da qildilar dedilar. Mana bundan ko'rinib turibdiki, salomni ochiq berish, tabassum bilan ali olish yoki tabassum bilan salom berish va aynan o'sha qarshisida turgan mu'min musulmon kishini o'sha salomi bilan ana ko'nglini shod qilishlik, ana mana shu salomning eng go'zal odoblari. Hatto ba'zi sahobalardan keldi, payg'ambarimiz alayhisalotu vasallamga assalomu alaykum deganimiz bu qoida shu ekan. Yana salomni odoblari shundayki, unaqangi baqir chaqir qilmasdan, ulamolarimiz, fuqaholarimiz salomlashish alohida bir bob qilib, uni fazilatlarini bayon qilganlarida jamoani oz ko'pligiga qarab ham ana salom berishlik va o'sha ko'pchilik bo'lsa, agar ko'pchilik ichidan bitta odam agar alik olsa, u ham ana kifoya qilishligi va yana tanigan tanimagan insonga salom berishlikni ham salomlashish odoblari deydilar. Chunki payg'ambarimiz alayhisalotu vasallamdan Abdulloh ibn Amr ibn As sahoba, büyük sahoba, bu kishining qilgan rivoyatlarida shunday keladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan bir odam so'ragan ekan. Ayul islami khayrun ya Rasululloh. Islomning qaysinisi yaxshi ya Allohning Rasuli? Ya'ni islom, musulmonchilik bu qaysi holatda yaxshi holat? Qaysinisi? Qaysi amali? Shunda payg'ambarimiz alayhisalom tut'imit ta'am dedilar. Ya'ni taomlantirmoqligin, qiynalgan beva bechora odamlarga xayr ihson qilmoqligin. Va taqra'us salam ala man arafta va man lam ta'rif. Mana shu ma'noda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'rgatdilarki, ya'ni san taomlantirmoqligin va tanigan tanimagan kishinga salom bermoqligin dedilar. Biroq bugun bunda afsuski, mana hozir siz ta'kidlagandek domlar, har xil salomlashishlar vujudga kelganda singari jamiyatda ming afsuski, bugun tanigan odamiga salom beryapti odamlar. Ba'zan sahobalardan shunaqa ajoyib gaplar keladiki, sahobalarni tarixlarida ataylab bozorlarga hech narsa xarid qilishmasa ham bir g'ulom shogirdlarni olib kirishi ba'zi sahobalardan mana shu ko'ringan odamga salom berib, alik olib chiqib ketgan kishilarni uchratilgan ekan. Shunda haligi shogirdlari so'rashib, bu qanday holat? Siz bozorga kirsangiz va hech narsa olmasangiz, hech narsa sotmasangiz, ataylab men salom berib, odamlarni ko'nglini shod qilish uchun va mana shu sunnatni uyg'otish uchun men bozorga kiraman degan mana shunday odoblarni ham rivoyat qilingan ekan. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. فَإِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا فَسَلِّمُوا عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ تَحِيَّةً مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ مُبَارَكَةً طَيِّبَةً بس قچان کی اویلرگه کرسنگیز
bir-birlaringizga Alloh huzuridan bo'lgan muborak pokiza salomni aytingiz. Ya'ni assalomu alaykum deng. Nur surasi 27-oyat. İnsan tanigan, tanimagan, bilgan, bilmagan insonni bilan salomlashadigan bo'lsa, ko'chada kim bilandir muloqot qiladigan bo'lsa, kimnidir xonadoniga borganda, kimnidir huzuriga borganda avvalo assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh yoki assalomu alaykum deb kiradigan bo'lsa, albatta o'sha manzilota o'zi ko'zlagan yaxshi niyatlari, yaxshi maqsaddan albatta hosil bo'ladi. Ming afslar bo'lsinki, ba'zi bir holatda ba'zi bir yoshlarimizni salomni juda ham buzib talqin qilayotganligi, salom yoki assalomu alaykum deyishligi, mana shu assalomu alaykum deyishligi ham insonga o'lim tilashlik ekanligi albatta zikr qilingan. Musulmon kishi avvalo assalomu alaykum deya, so'ngra boshqa so'zlarni aytishlik kerak. Va salom berishlikning odoblaridan yana biri, ba'zi bir o'rinlarda salom berishlik gunoh sanaladi. Kimiki Qur'on tilovat qilib turgan bo'lsa, o'sha insonga salom berilmaydi. Yoki namoz o'qib turgan bo'lsa, namoz o'qib turgan insonga ham salom berilmaydi. Hajda labbayk allohumma labbayk deya talbiya aytayotgan insonga ham albatta mana shu salom berilmaydi. Yoki biron bir inson taomlanib o'tirgan bo'lsa, taomlanib o'tirgan insonning og'zida taom bo'ladigan bo'lsa, o'sha insonga ham albatta salom bermaslik kerak. Albatta salom berishlik sunnat, alik olishlik vojib. Niso surasida Alloh taolo salomga go'zal holatda alik olishlikka buyurgan. Endi salom berib alik olmaydigan bo'lsa, alik olmagan inson albatta gunohkor bo'ladi. Bir jamoatga kirdi. Hamma jamoat bilan birma-bir ko'rishib chiqishlik shart emas. Shariatimizda o'sha jamoatni xijolat qilmasligi uchun o'sha joyga kirgan vaqtida assalomu alaykum va rahmatullohi va barakot deb qo'ysa, albatta kifoya qiladi. Bu ham salomni odoblaridan sanaladi. Yana salom berayotgan vaqtida inson ikki qo'lini o'sha birodariga uzatib, ikki qo'llab ko'rishlikka shariatimizda buyurilgan. Chunki o'sha ko'rishganda bu ham ko'rishlikning odobi sanaladi. Uzoq ko'rishmagan qavmi qarindosh yoki yori birodaringiz bo'ladigan bo'lsa, shariatda o'sha inson bilan salomlashgan vaqtida bag'riga bosib, quchoqlab ko'rishlikka shariatda izn bergan. Unda ham so'rashayotgan vaqtida avval o'ng ko'kragimizga, o'ng ko'ksimizga bosib, so'ngra chap ko'ksimizga bosib salom berishligimizni shariatda albatta o'rgatilgan amallardan sanaladi. Yana salom berishlikni odoblaridan biri, kimdir sizga xat yoki nomo orqali salom jo'natdi. Aytaylik, hozirgi kunda eng ko'p ishlatadigan, masalan, telefonimizda kimdir salom beradigan bo'lsa, albatta unga ham o'sha salomiga yarasha go'zal holatda javob berishlik kerak. Yoki kimdir sizni bir do'sti birodaringiz boshqa bir inson orqali sizga salom aytadigan bo'lsa, albatta unga va alaykum assalom va alayhi deya salomga alik olib qo'yishlik joiz bo'ladi. Shuning uchun muhtaram azizlar, albatta salom berishlik juda ham bir fazilatli, savobli, barokatli ishlardan. Toki iymon keltirib mo'min bo'lmagunlaringizcha hargiz jannatga kirmaysizlar. Bir-birlaringizga nisbatan mehr muhabbat hosil qilmaguningizcha mo'min bo'la olmaysizlar. Men sizlarga bir amalni o'rgataman. Agar uni qilsalaringiz bir-birlaringizga nisbatan mehr oqibat paydo bo'ladi. O'zaro o'rtalaringizda salomni oshkora qilingiz. Hadisi sharifdan. Bugun mas'ul ota-onalar yoki ustozlar albatta farzandlarni tarbiyasida eng asosiy qadam bo'lgan salomlashish odoblariga befarq bo'lmasligi kerak. Chunki har bir ishni avvali salom bu. Salomimiz go'zal bo'lsa, inshaalloh intihos ham, ya'ni oxiri ham yaxshilik bo'ladi va o'z navbatida biz savob ishlarda musobaqalashaylik deb ko'p da'vat qilamiz, ko'p chaqiriq qilamiz. Ana o'sha savob ishlarining birinchisi shu salom berishlik. Savobni kimlardir olib ketib qolmasin. Nega desalar,
Çünkü bu dünyada hem salam vergen adam birinci durup değil mi? Ahirette hem cennetki kirişliğinde birinci duradı. Nega? Çünkü onun ikide acırı var. Biz bugün otamanda bazen farzandımız salam versin diye kütüp kalamız. Yok ki ermende hatanım salam versin diye kütüp duramız. Yok ki benim yaşım kötü deyip yaş kişkineden salamını kütüledi. Yok ki mertebem var, mensabım var. Yok ki rahbermen deyip işçiden, yok ki haydavuşçiden salam kütüledi. Doğru, o adamlar hem bu salamların verişlik bilen bir nesil özgürmeydi. Belki sevapları iki kısa köpeydi. Ama bu oranda nergi birinci tarazını paylaştırırken insanın bizim nidamız, brother. Bugün biz sevap yığadırken dünyada yaşayabız. Sevap haltamız ne bilen toladı? Şu sevaplarımızın köprü kılıçlığımız bilen. Şundayken salamlarını biz avval verişlik intilişimiz gerek. Şu oranda ustaz, şu yaşlarımızda salamlaşış ve salamını avval veriş ve onun tertiplerine elbette ustazlar, ata-analar kay derecede mas'ul buluşan. Çünkü hem Allah'a da tuhtarsak. Her hakikat bana hazır tekilleyenizdik. Elbette ata-analar, murabbiler, mas'ul şahslar bana şimdi büyük acirlik ve insanların o zaman mehir akıbetini cemiyetimizde, içtimai halatımızı mükemmelleştirebiliyor ve kolay verirse milli ananamız bugün bana şu salamlaşlık ki hiç bir fark bulmalıyız gerek. Ve uzları namuna bulup, hudda oşa Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aynen uzları bana kızlarına yok ki hatta yaş balalarına hem Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam salam belgeleri. Bunu takdirde elbette murabbi kişiler, mesul kişiler namuna sıfatı da elbette salamını birinci buluşluları ve salamını, acrını, sevabını kengra yayışlıları, aynısı ailede. Farzandlar davra sizde turgan vakti de hem bana şundek bir namuna sıfatı da mesul kişiler bunge itibar karakçılar gerek. Salam üyümüzge bereke alıp kirediyon. Bizni namay amalimizge acir sevab bilen birge bizni tinçligimiz, hatırcamligimizi tamirlediyon. Hatta bana Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Anas ibn Malik radıyallahu ta'ala anhu'nu yaşlık vaktilerden analar Resulullah'a hizmetkar kıl alıp gibi geliler için bir günü Anas ibn Malik etediler. Bence Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunu dediler ki ya bu neye? Ey ferzandım, ey vale canım. İzâ dehalte ala ahlik kaçan ki sen ahlin gekirsin fesellim aleyhim. Ularge salam bergin. Yekun beker bereketen aleyke ve ala ahli beytike. O'sha bergan saloming seni o'zingga ham va ahli baytingga ham oila a'zolaringga ham barakot bo'ladi dedilar. Demak, biz bugun kengroq yoyishimiz kerak ekanki, salomni faqat bu oddiy bir munosabat yoki qandaydir bir urf-odat emas, balki bu ibodatligi, barakotligi va har ikki inson bir-biriga yo'liqqan vaqtida salomlashadigan bo'lsa, undan gunohlari hatto kechirilishligi. Mana shunday fazilatli amallarni bularga agarda yoshlarimizga ayniqsa tushuntirib borilsa, o'z o'rnida ular ham buni qadriga yetadi. Agar mas'ullar tomonidan aytilmasa, ular namuna shaxs sifatida ijro qilmasalar, afsuski mana shunday turli-turli mana ijtimoiy tarmoqlardan boshqa millatlarni salomlashishlari, boshqa millatlarni urf-odatlari o'z-o'zidan bizni yoshlarimizga kirib kelaveradi. Ana shuni oldini olish maqsadida ham ana salomni fazilati, ajri ve onu kançalı bir büyük ibadetliği doğrusu da hem köprak sıfatlar olsa ve ailelerde hem ana ota-onalar, farzandlarına namuna sıfatta iş alıp borsalar elbette bu hayırlı olur inşallah. Hatta salam şunçalı muhim sanal yanıdan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir mübarek hadiste geldi ki ikide mümin adam birbirine yoluktu. Şu yolukkan suratta birbirlerine salam verişti. Şu salamı berişkenden ki yani bunların ortalarını yolda bir darah yok ki devar acıratı yubardı. Yine tasadıf oşa yol tükegenden ki yani oşa yollarda yine birbirlerine yol akıştı da haligi darah ne yok ki mesela oşa devarını tügel cahide üçüreşken de yine kaydeden salamlaşsın diye nekeler hatta. Hazır bana yukarıda aytilin genedik hatta sohbetini avvalıda, sohbetinin ahırıda salamdan şunçalik bir savabından umid kılışken ki hiçbir salamge bir itibar bulmayan salafı salihler. Hatta bana Ramazan ayları da kadir keçeleri. Şu kadir keçelerini fazileti hususu da hem Allah subhanahu wa ta'ala salamını kançalı büyüklüğünü bizge eslat ve etiyat ki أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر
Salamun hiye hatta ma tola'il fajr. Sadakallahu azim. Ya'ni u kechada ruh parishtasi bilan birgalikda maloikalar tushadilar. Va u maloikalarni va o'sha ruh bo'lgan ulug' farishtaning xizmati nima desa, ular dunyo osmoniga tushib, birinchi bo'lib mana shu qadr kechasini g'animat bilib, bedorlik bilan o'tkazayotgan mu'min musulmon kishilarning oilalariga, ularning hammalariga Parvardigorlardan salom bo'lishligini, salomni yoyarkanlar. Mana hatto farishtalar ham bu ibodatga, bu amalga befarq bo'lmayaptilar. Yana bizni dinimizda salomga bo'lgan e'tibor hadislardan agar kelib chiqib, agar yondashadigan bo'lsak, hatto payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam maqobirlarni, qabristonlarni oldidan o'tayotganlarda ham o'sha qabriston ahliga qarab ham salom berardilar. Assalomu alaykum ya daru qawmin mu'minin. Antum salafun nahnu lakum khalafun inshaalloh bikum lahiqun. Nas'alullah al-afiya wal mag'fira lana va lakum derdilar. Ya'ni ey mu'minlar hovlisi, sizlarga Allohning salomi bo'lsin. Biz sizlarga tezda yo'liqamiz, erishamiz sizlarga, qo'shiramiz va sizlarga Allohdan afiyat va salomni o'zimizga ham so'raymiz deb mana shu ma'noda duo qilib o'tarkanlar. Mana tirik inson-ku hali u. Tirik inson qarshimizda turgan insonga salom bermaslik bu insonni behurmat qilish. Alloh aziz qilgan, Alloh buyuk sanagan va laqad karramna bani adama oyat kalimasida yoki yana bir qancha oyat kalimalarda insonni Alloh taolo aziz qilganligini xabarini bergan. Demak, har birta mu'min musulmon kishi bugungi kunda qarshisida bunga ro'para kelayotgan kattami, kichikmi, amaldormi, oddiy insonmi, yoshmi, kattami, u farqi yo'q. Mu'min musulmon bunga qarab turib albatta unga salom berishlikka mana shunchalik dinimizda targ'ibot bor mana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها قچان كي سيزلرگا biror salomlashish iborasi bilan salom berilsa, sizlar undan chiroyliroq qilib alik olingiz yoki o'sha iborani qaytaringiz. Niso surasi 86-oyat. Domla, avvalambor bugungi ko'rsatuvimizdagi tashrifingiz va ishtirokingiz uchun tashakkur izhor qilamiz. Dinni diyonatimiz, mu'min musulmonlarni ma'rifati yo'lida qilayotgan ishingizda yaratganning o'zi yor va madadkor bo'lsin. Qadamingizga hasanot, xush kelibsiz. Rahmat. Avvalo ustoz, ming rahmat. Mana shu hidoyat sari ko'rsatuvi va buni mana tashkillovchilari, bu yerda mana barcha o'sha xodimlarni hammalariga ming tashakkur. Sizga o'zingizga yana qayta-qayta tashakkurlar aytamiz. Alloh taolo kelajakda bundan ham bir go'zal, chiroyli bir xizmatlarni Alloh o'zi muvaffaq qilsin. Darhaqiqat aziz muxlislar, bugungi suhbatimiz asnosida dinimizning go'zal odoblaridan biri salomlashish va uning fazilatlari to'g'risida va qadr imkon suhbat qildik. Bu mavzu aslida bir ko'rsatuv orqali emas, bir necha ko'rsatuvlar orqali o'z intihosiga yetishligi mumkin bo'lgan mavzu. Va albatta bu o'rinda biz yoshlarimizga alohida eslatadiganimiz, albatta jannatga kirishlikni xohlamaydigan kishining o'zi yo'q. Ammo shu jannatga salom, ya'ni salomat kirishlikni xohlagan inson avval salom berishlikka oshiqsin. Zero salom bu dinimizning bir go'zal odobi bo'lishligi bilan birgalikda bir-birlarimizga muhabbatlarimiz ziyoda qilishga sabab bo'ladigan va iymonimizni mukammal qiladigan go'zal vositadir. Alloh taolo barchalarimizni bu salomlashish odobida peshvo bo'lishligimizni, peshqadam bo'lishligimizni va inshaalloh buni fazli o'laroq Allohning rahmati, barakasi hammamizga barobar yog'ilishligini nasib etsin. Va hadis sharifda kim uyiga salom berib kiradigan bo'lsa, unga shayton nasibasi qolmaydi deganlar. Agar biz uyimizda tinch omon bo'laylik desak, uyimiz fazilatli bo'lsin desak, uyimizga kirayotgan paytimizda u uyda hali kimnidir ko'rmasdan oldin Bismillahirrohmanirrohim, assalomu alaykum va rahmatulloh
rahmetullahi ve barakatuh deb uyga qadam tashlaydigan bo'lsak, o'sha o'rinda shayton biz bilan hamroh bo'la olmas ekan. Chunki hadis shariflarda shaytonlar hech qachon teshiklardan yoki tuyniklardan kirmaydilar, balki ular ham insonlar kabi eshiklardan kiradilar deganlar. Bilinglar, uyimizdagi fayz barakani o'zimiz bilan birga olib kiraylikda, shaytonga uyimizda nasibani qoldirmaylik. Buning uchun birgina kalima assalomu alaykumni hech qachon yoki hargiz tilimizdan yiroqlashtirmaylik. Alloh barchalarimizni, ko'nglimizni ham, uyimizni ham, yashab turgan yurtimizni ham salomga burkasin va inshaalloh salom taxtida bo'lgan fayz, baraka, tinchlik, xotirjamlikni Alloh barqaror qilsin va barchalarimizni doim o'zi ofiyatida saqlasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.